Qachonki biz turkistonliklar to'y va ta'ziyalarga sarf qilayotgan pullarimizni ilm va din yo'liga sarf etsak, rivojlanib, Yevropa xalqlaridek taraqqiy etamiz. Shunda millatimizni ham, dinimizni ham obro'yi oshadi. Aksincha, hozirgi holimizda davom etsak, din va dunyoda zalolat va qaloqlikdan boshqa nasibamiz bo'lmaydi. Mahmud Hoja Behbudiy, O'rta Osiyo jadidlarining otasi. Mahmud Hoja Behbudiy 1875-yil 19-yanvarida, Hijriy 1291-yil 10-zulhijja oyida Samarqand yaqinidagi Baxshitepa qishlog'ida ziyolilar oilasida tavallud topgan. Otasi Behbudiy Solih Hoja o'g'li turkistonlik Ahmad Yassaviy avlodlaridan bo'lgan. Mahmud Hoja Behbudiy dastlab o'z qishlog'ida boshlang'ich ta'limni olgan. Shundan so'ng Buxorodagi madrasada, keyin esa Samarqandda ta'sir oldi. Uning intiluvchanligi o'z ustida qunt va sabot ila ishlashi natijasida dastlab Mahmud Hoja Behbudiy imom xatib, keyinchalik qozi va muftiy darajasigacha ko'tarildi va o'z ajdodlariga munosib farzand bo'lib yetishdi. Jadidchilik maktablari uchun bir qator darsliklar chiqardi. Mahmud Hoja Behbudiy 20-asr boshlarida Peterburg, Moskva, Qozon, Ufa shaharlariga xizmat safari bilan boradi. Bundan tashqari u haj ziyorati bilan birgalikda Saudiya Arabistoni, Eron hamda Turkiya kabi davlatlarda bo'ldi. Mahmud Hoja Behbudiyning o'zbek madaniyatiga qo'shgan ulkan hissalaridan biri shubhasiz uning Patarchush asari edi. Asarda bir oila timsolida butun boshli millat tasvirlangan edi. Shuning uchun bu asar dastlab qattiq senzura ostiga olindi. Va nihoyat bu drama 1914-yil 15-yanvarida sahnaga qo'yildi. Patarchush dramasi dastlabki ijrosi shu qadar mashhur bo'ldiki, o'sha davr gazetalarida yozishicha xalq nihoyatda ko'p kelib, bilet yetmagani va joyning yo'qligi uchun 3-400 kishi ortga qaytib ketgani aytiladi. Behbudiy xalqni uyg'otishda o'sha davrda matbuotning o'rni beqiyos ekanligini bilar edi. Uning dastlab Samarqand, keyin esa Oyna jurnali chiqadi. Ayniqsa Oyna jurnali nihoyatda mashhur bo'lib ketdi. Natijada bu jurnal Tatariston, Eron, Afg'oniston, Hindiston, Turkiyagacha tarqaldi. Bundan tashqari Behbudiy o'z otasi ismi bilan ataluvchi Behbudiy kutubxonasini ochdi va xalq orasida zo'r berib kitobxonlikni targ'ib eta boshladi. Siyosiy faoliyati. Mahmud Hoja Behbudiy 1917-yildan Turkistondagi siyosiy jarayonlarda faol qatnashadi. 1917-yilda o'tkazilgan musulmonlar qurultoyida ishtirok etdi va nutq so'zladi. Mahmud Hoja Behbudiy musulmonlar orasidagi har qanday ixtilofga qarshi chiqdi. Mahmud Hoja Behbudiy shu qurultoyda musulmonlar shurosi raisi etib saylandi. 1917-yil 26-noyabr Qo'qon shahrida o'lka musulmonlarining 4-chi qurultoyi ish boshladi. 27-noyabrga o'tar kechasi Turkiston muxtoriyati e'lon qilindi. Uning g'oyaviy asoschisi aynan Mahmud Hoja Behbudiy edi. Turkiston muxtoriyati bolsheviklar tomonidan qonga botirilgach, Mahmud Hoja Behbudiy Samarqandga qaytadi va bolsheviklar bilan muzokaralar olib boradi. Lekin bu urinishlar natijasiz yakun topgach, Mahmud Hoja Behbudiy Shahrisabzda bolsheviklar tomonidan hibsga olinib, keyinchalik 1919-yil Qarshi shahrida qatl etildi. Mahmud Hoja Behbudiyning haq olinur berilmas nomli shiori butun xalq uchun jangovar chaqiriqqa aylandi. 1918-yil Turkistonda xalq ozodlik kurashi boshlandi. Behbudiy bir umr Turkiston xalqini istiqlolga erishishi va taraqqiy etishi uchun harakat qildi.